Trolllar qadim zamonlardan beri odamzodni qo'rqitib, hayratga solib kelayotgan afsonaviy mavjudotlardir. Ular haqida ilk rivoyatlar shimoliy o'lkalarda qor va tuman hech qachon tark etmaydigan tog'lar orasida paydo bo'lgan. Trolllar hech qachon ochiq joylarni yoqtirmagan. Ularning maskanlari qalin, quyosh kam tushadigan qora o'rmonlar, chuqur tog' g'orlari, tuman bilan qoplangan botqoqliklar, inson kam boradigan sovuq shimoliy hududlar. Trolllar odatda juda ulkan va bahaybat, teri qo'pol, toshga o'xshash, ko'zlari qorong'ida yonib turadigan, ovozi esa g'ordan chiqqan aks sado kabi dahshatli. Ular sekin harakatlanadi, lekin nihoyatda kuchli. Biri urushda daraxtni sindirishi yoki toshni parchalashi mumkin. Afsonalarda trolllar bir xil emas. Ularning bir nechta turlari bor. Tog' trollari eng yirik va eng xavflilari, aqlsiz, ammo nihoyatda kuchli. O'rmon trollari yashirincha yuradi, sayohatchilarni yo'ldan adashtiradi. Ko'prik trollari ko'prik ostida yashaydi, o'tayotganlardan qurbon talab qiladi. Kichik trollar ayyor va makkor, odamlarni aldashni yoqtiradi. Shu sababli qadimda odamlar tun qorong'usida o'rmonga yolg'iz kirmagan. Chunki daraxtlar orasidan kelayotgan og'ir qadam tovushi, g'alati xirillagan nafas bu shamol emas. Bu troll bo'lishi mumkin.